harakatlik unuta olma. Shoir emasman, lekin she'rlar yozdimmi? Negadir men bu holatga tushunmadim, ko'zlarim to'ymadi sana nigohingga. Kechalar o'ylaverib charchadim, go'zalim qaraverib sana suratingga. Kechasi uyquyu men yana o'ylayman, svet o'chirib yuragiga qasdam. Menimcha foyda yo'q, u aldandi o'zgani so'ziga bilib bilmasdan. Qalbimda bor savol, qattaydi qat to'ymayotgan. Kimdan kamim bor unim qilib savol. U bilmadi uni deb dunyodan voz kechganim. Sendan keyin tinch yura olmadim, oynaga qarab o'zimni taniy olmadim. Kimgadir kelajagini ishona olmadim, 18 ming olam senday bo'lmadi yo'q. Nahotki bilmasa ko'zlari ko'rmadi shuncha vaqt. Ishqida yonaveramanmi qachongacha? U bilmaydi kechdi dunyolardek o'rnidan. Meni yo'llab insonlar bo'lolmaydi tengi ham. Ozor ko'rma deya yurdim tikon bo'lsa ham. Unutolmay kechdim o'zimdan. Biz yurgan ko'chalarni baribir befoyda ko'mdingmi tuyg'ularni. Sendan keyin hech kimsa bo'lmadi. Men seni tanlaganim taqdiri qonmadi. Sanadim meni har kunim mazmunsiz, uchaman hanuz yana qanotsiz. Yuragimdagi dardlarni tan olsam, sen emas menga o'zgalar qayg'ursa afsus. Ko'zimda yosh muammo sabab sochingda ko'paygani oq soch. Ko'zingni och tuyg'u sabab sinmagin berolmay bardosh. Afsus bu ko'zlar ochilmadi, bu dardim ichimda bilinmas. Bu kuyda ismini aytolmadim, baxtli yashash uchun ham aytilmas. Afsus bu ko'zlar ochilmadi,